Hammaga assalomu alaykum. Bu men Zafarjon. Bugun men sizlar uchun darslarni ko'rayotganda diqqatni saqlash bo'yicha o'zimning maslahatlarimni bermoqchiman. Birinchi o'rinda darslarni imkon qadar kompyuter orqali ko'rishga harakat qiling. Chunki kompyuterga SMS kelmaydi, telefon kelmaydi, Telegram, Imo, Instagram kabilardan xabarlar kelmaydi. Agar siz telefon orqali darslarni ko'rayotganingizda ushbu ijtimoiy tarmoqlardan xabar kelganda sizning diqqatingiz shu tarafga qarab bo'linadi. Shuning uchun imkon qadar darslarni ko'rish uchun alohida telefon, endi bu biroz qiyinu, imkon qadar kompyuter orqali ko'rishga harakat qiling. Kompyuter orqali ko'rsangiz sizda diqqatingizni bo'linish ehtimoli ancha past bo'ladi. Diqqatingizni boshqa narsalar buzmaydi. Ikkinchisi, kompyuter orqali ko'rdingizda shunda ham diqqatingiz bo'linyapti. Bu nimadan? Darsni ko'rishdan avval imkon qadar siz begona fikrlaringizni unutish harakat qiling. Turli xil tashvishlar, hayot muammolarini o'ylab kelib turib darsni ko'rish boshladigan bo'lsangiz, sizda darsni ko'rish davomingizda yarim xayolingizda eski muammolar aylansa, yarim xayolingizda dars aylanadi. Shunda siz darsni to'laqonli mazmunini tushunib yeta olmaysiz. Diqqatni qaratdingiz ham, shunda ham bor hamma narsani unutib ham darsni ko'rsangiz ham diqqatingiz bo'linayapti. Endi bunda nima qilish kerak? Eng so'nggi chora, men dars davomida gapirayotgan so'zlarimni qaytarishga harakat qiling. Men nima deyotgan bo'lsam, ovozingizni chiqargan ohangda gaplarimni ovoz chiqarib qaytarib kelsangiz, diqqatingiz darsga qaratib boriladi. Og'iz bitta gapni qaytarib, quloq bitta so'zni eshitib, og'zini qaytarayotganda baribir diqqatingiz sekin-sekin darsga kirib boradi. Men ayniqsa universitetdagi darslarni ham men ham dars tinglayman. Men ham turli xil treninglar olaman. Universitetdagi darslarimni tinglab boraman. Shunda diqqatim bo'linganda ushbu uslublardan foydalanishga harakat qilaman. Bundan tashqari siz qanday uslublardan foydalanasiz dars tinglayotganingizda? Shu va shu kabi sizda ham ma'lum faqatgina siz o'zingiz bilgan yoki unumli foydali bo'lgan fikrlar bo'ladigan bo'lsa, diqqatni jamlash bo'yicha kommentariyada qoldirsangiz qolgan o'quvchilarimizga, nafaqat qolgan o'quvchilarga, menga ham foydali bo'lgan bo'lar edi. Hammaga rahmat. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha.